Ushbu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. Xo'sh, qurbaqajon, sen bilan bazaga ham yetib keldik. Seni atrof muhit bilan tanishtirib chiqay. Mana bu yerda aholi yeb ichadi va yotib turadi. Va bularning bari Anilanga obuna bo'lgan. Ha, bular to'g'ri ish qilishgan. Albatta Anilanga obuna bo'ling. Mana shu yerda aholi 24 ga 7 trenirovka qilishadi. Ko'rdim, hammalari ter to'kib ishlashmoqda. Bizda maqsad bitta, maqsad Groxni o'ldirish. Ey, bu yerda basketbol ham bormi? Qani yo'ldan qoch, chuvalchang. Ya, qo'yil, gap yo'q. Ey, men keyingisiman. Sen men bilan o'ynamoqchimisan? Ha, oshna, albatta. Men seni mag'lubiyatingni ko'rmoqchiman. Qani boshladik. Unga chapka. Qani kela qol. Hozir men senga onagina joning ko'rsataman. Ha, bu yerdagina mana bunday bo'ladi bolajonim. Ha, senga imkoniyat yo'q. Sen meni yutishing uchun qaytib qulishing kerak. Men shunchaki o'zim unga yutqazib berdim. Ey, Sivit, asosiy maqsadga o'tsak ham bo'laveradi. Oy, quloq solinglar. Men sizlarni bu yerga to'plaganimdan maqsad, ko'rib turganingizdek, bizning to'g'rimizga Groxning qasri bor va biz u yerga bostirib borishimiz kerak va Groxni o'ldirishimiz kerak. Qachonki Grox o'lsa, taxt-ravonga men o'tiraman va men o'zimning imperiyamni quraman. Oy, Grox, qani bu yoqqa chiq la'nati. Yo xudoyim, nimalar bo'ldi? Ey, qolganlar qani? Men bilmayman, ular portlab ketdi. Lekin qanday portlab ketdi bilmayman. Mana men tayyorman. Oh, salom Grox. Padaringga la'natsan, hayvonmi? Ey, nega joning ketmayapti? Men tayyorman. Voy, onajon, bu yerdan qochish kerak. Ey, u meni tank bilan otyaptimi? Yo, men hozir o'lish xohlamayman. Qani bu yoqqa kel. Voylar. Bunaqada biz uni o'ldira olmaymiz. Bizga reja kerak. Oh, yo. Bo'ldi, bu yerdan quyon qilish kerak. Grox, cheat code ishlatma. Sen shunchaki meni tashlab keta olmaysan. Ey, bo'ldi. O'zingni bos. Kel gaplashib olamiz, maylimi? Yallanati. Ey, yana nega men shu yerdaman? Olovli asteroid kelib urildi. Qani u yerdan qoch. Nima qilib bo'lsa ham qoch. Ey, o'zi nimalar bo'lyapti? Xo'sh, endi boshqa sivilizatsiyani tanlash kerak. Qaysi birini tanlasam ekan, ha? Vaqt yo'q, tezroq tanlash kerak. Menimcha Evo bo'lsa kerak. Bu yerda soliq bo'lmaydi degan umiddaman. Oh, qoyil. Xo'sh, mana u parkur sivilizatsiyasi. Evo hukmronligi. Yo, bu yana nimasi bo'ldi? Ejinilsin, qornim och qoldi. Menda kojinni oyoq kiyim bor ekan. Hammasi joyida. Shunchaki sakragan paytim ehtiyot bo'lishim kerak. Men yana orqaga qaytib hammasini boshidan boshlashim kelmayapti. Ejinilsin bu parkurchilarning dunyosini. Bu men uchun qiziq bo'lsa kerak. Endi o'zimga yashashim uchun uy topishim kerak. Bu mahalladagi eng katta uy bo'lsa kerak. Mana shu uyni men o'zimga olaman. Ey, bu yerda kimdir yashar ekan. Ey, siz meni uyimda nima qilyapsiz? Men bu uyni hozirgina sotib oldim. Sen bu uyni parkur o'ynab sotib oldingmi? Hech narsaga tushunmayapman. Xullas, men bu yerda yangiman, nima qilishni bilmayapman. Sen bu yerga yangimisan? Agar sen uy olmoqchi bo'lsang, parkur magaziniga borasan. Evoni hurmat qilishni unutma, u parkur chempioni. Parkur chempioni bormi? Garov o'ynayman, men o'sha yerda bo'laman. Lekin hozirgi qiladigan ishim uy sotib olish va parkur bilan shug'ullanish. Oh, mana men o'sha yerni topdim. Bu yer qayeri o'zi? Xullas, uy sotib olish uchun joy. Men o'zimga uy sotib olmoqchiman. Iloji bo'lsa yaxshi mahalladan bo'lsin. Salom, menimcha siz mana shunday uy olishni xohlaysiz. Yo'q, bo'lishi mumkin. Bu magazin juda ham qiziq ekan. Xo'sh, qani bu yerda nimalar bor? Mayda uy yoki katta uy? Tushunishim bo'yicha men mana shu teshiklarning birini ustidan sakrab o'tsam, keyin menga uy beriladimi? Qani yoppirim yoki sigirim? Mana bu oson-ku. Kela qol, men seni yangi uying bilan tanishtirib chiqay. Katta rahmat senga. Ey, bir burda noning yo'qmi? Qornim och qoldi. Indamay eshikni betimga yopib ketdi la'nati. Balki mana bu yerda bordir. Oh, bu nima ekan? Evoning parkur sivilizatsiyasi haqida gapirib ber. Juda ham qiziq. Evoning parkur sivilizatsiyasi reytinglari. Qani ko'raylikchi. Parkurga yangi ishtirokchi qo'shildi. Menimcha men bo'lsam kerak. Professionallarga kumush oyoq kiyim. Parkur bo'yicha master. Ey, men ham shunaqasini xohlayman. Va parkur bo'yicha chempion. Hozirgi kunda bu chempion Evo. Oh, bu yana nimasi? Dunyodagi eng omadsiz o'yinchi keyingi betda.
Ustimdan kulyapsanmi? Men Evoni mag'lub qilib, parkur sivilizatsiyasida chempion bo'lmoqchiman. Tez orada men boy bo'laman, qudratli bo'laman va bu sivilizatsiyani o'z qo'limga olaman. Qani tezroq qimirla. Parkur bo'yicha parkurchilarni tekshirib yuribmiz. Tushunmadim, sen kim? Bu ovqat-ku. Bu men uchunmi? Rahmat. Boshlanish yomon emas. Sen bularni shunchaki ola olmaysan. Sen ovqat olishing uchun parkurda bitta sakrashni amalga oshirishing kerak. Shuncha vaqtdan beri meni aldab kelyapsizlarmi? Birinchidan men magazinga borgan vaqtim men xohlagan uyni berishmadi. Endi sen kelib bu yerga menga aytyapsan, ovqat olish uchun bitta parkurda sakrashni amalga oshirish kerak deb. Mayli, agar sen bo'ysunishni xohlamasang, men seni qamoqqa yuboraman. Bo'ldi, shoshma. Men mayli hamma shartlarga tayyorman. Mana men bitta parkur sakrash qildim, bir burda non olish uchun. Menga bunaqa chempion bo'lish kerak emas. Men bu yerdan ketaman. Kerak emas bularning minnatli ovqati, padariga la'nat. Meni qornim o'lguday och. Bunaqada ochlikdan o'laman. Shoshma, men qayerdan keldim? Bu yerdan keldimmi? Yo'q, bu yerdan keldimmi? Menimcha men mana bu yerdan keldim. Yo'q, mana bu yerdan keldim menimcha. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Men adashib qoldim. Men bu yerlarda adashib qoldim. Men endi bu yerlarda o'lib ketaman. Bu yerda kimdir bormi? Tiriklar bormi? Jinursin, nimalar bo'lyapti? Nimalar qilib qo'ydim ha? Grox? Grox, bo'lishi mumkin emas. Oy, qurbaqajon, skolka zim. Sen bu yerga qanday tushib qolding? Menimcha meni tamom ketyapti. O'zi bu yerga qanday? Sivit? Sen bu yerda nima qilyapsan? Bizga Grox hujum qilgandan keyin men seni o'lib ketding deb o'ylabman. Nega jim turibsan? Alo? Yo'q, xudoyim, hozir ochimdan o'laman. Men sivilizatsiyani ko'ryapman. Qani olg'a? Faqat sakraganda rashotni to'g'ri olish kerak. Bo'lmasa men bu yerdan yiqilib o'laman. Jinursin, men juda ham uzoqdaman, lekin taslim bo'lmaslik kerak. Qani olg'a? Mana bu katta qo'shnimning uyida albatta ovqat bo'lishi kerak. Men iloji boricha tezroq uni uyiga kirishim kerak. Tezroq, davay. Qani, holi yiqilib ketardim. Mana uning uyidaman. Qani, pechkaning ichida nima bor? Qani tezroq chaynash kerak. Qani. Wow! Mana bu boshqa gap. Yo'q, xudoyim, sal qoldi o'lib ketardim nomard. Xudoga shukr, hammasi joyida. Shuncha harakat qilib kelganim hammasi 100 so'm bo'ldi, 50 so'm bo'ldi, oxiriga kelib 1 tiyin bo'ldi. Menimcha endi men hali ham shu yerdanman. Menga bu yoqyapti. Qani olg'a? Qoyil, Supermenga o'xshab qo'nish bo'ldi. Sen o'zi qaysi go'rdan kelding? Xavotir olma, men shunchaki sivilizatsiyamdagi eng omadsiz parkurchi o'yinchini tekshirishga keldim. Nimaga endi men omadsiz bo'lay-kanim? Sen hech qachon meni parkur bilan shug'ullanganimni ko'rmabsanmi? Yo'q. Menimcha dohiy parkurchi seni bu yerga shunchaki qo'ymagan. Mayli, ko'p baldiramasdan menga biror narsa ko'rsatib ber. Hozir senga eng yaxshi nomerimni ko'rsataman. Jinursin, sen hozir 360 gradusga aynaldingmi? Yomon emas. Men senga aytib qo'yay, agar meni qornim to'q bo'lganda edi, men seni osongina mag'lub qilgan bo'lardim. Mayli oshna, men bora qolay. Shoshma, sen meni qornimni to'yg'azgin, men sen bilan parkur bo'yicha battle qilaman. Albatta bu yerda men chempion bo'laman, meni eslab qol. Parkurda chempion bo'laman deysanmi? Chempion faqat bitta bo'ladi. Sen meni o'zimni o'yinimda meni yuta olmaysan. Mayli, yana yo'lda yiqilib qolma. Bu yana nimasi bo'ldi? U meni kuzatib kelyapti. Evo, menga yordam ber, meni kutib tur. Jinursin, tezlashib ham bilmayapman. Qani tezroq. Men haqiqiy parkurshikman. Menga hech kim bas kela olmaydi. Jinursin, u meni kuzatib kelyapti. Yo'q, bugun emas. Bugun men o'lishni xohlamayman. La'nati, nima bo'ldi hozir? Demak, men professionallarga bas kela olmaykanim. Mayli, yana bir marta harakat qilib ko'raman. Mana u, yana menga tashlanishga kelyapti la'nati. Men haqiqiy parkurshikman. Menga hech kim bas kela olmaydi. Bu yerda qandaydir yo'li bo'lish kerak-ku. Parkur bunchalar qiyin deb o'ylamagandim. Menimcha hamma shu urovingdan o'tib professional bo'lib chiqqan. Bugunchalik o'lish meni rejalarimda yo'q. Men ko'rishim kerak, qani nechinchi o'rinda ekanman. Sen bilmaysanmi, qanday qilib professionalni parkurchik bo'lsa bo'ladi? Professional bo'la olmaysan, chunki parkur maxluq unga yo'l qo'ymaydi. Buni iloji yo'q. Mayli, men o'zimni qo'shnimdan so'radim. Qani u menga yordam bera oladimi? Qani u parkur maxluqni yuta oladimi? Bu arva, qani qimirla. Men harakat qilyapman, lekin ko'zim yetmayapti uni mag'lub qilishga. Hech qisi yo'q, sen buni o'ylama. Qani tezroq qimirla. Men bor kuchim bilan harakat qilyapman. Bizda umuman imkoniyat qolmayapti. U hozir meni o'ldiradi. Yo'q. Bo'ldi, hammasi joyida. Men o'ylab qo'ydim qanday qilib reytingga ko'tarib olishni. Xullas, reja bunday. Men har doim shug'ullanib turaman. Men shug'ullanib turamanmi, demak menga ovqat beradi. Menga ovqat berdimi, demak qornim to'q bo'ladi. Shunday qilib maxluqdan qochib ketib bilaman. Parkurchilarni nazoratdan o'tkazish vaqti keldi. Men bilaman buni qanday qilishni.
Yaxshi, o'zingga yoqqan ovqatni tanla. Men sveji so'yilgan mol go'shtini tanlayman. Xayr, men bir narsani tushundim. Men kuni bo'yi ovqat yemasdan och o'tira olmayman. Qanday qilib bo'lmasam mana buni pishirib olishim kerak. Balkim pechka yoqishim uchun o'tin maydalashim kerakdir. Oy, parkour sivilizatsiyasida blokni sindirish taqiqlanadi. Xo'sh, hech kim ko'rmayapti. Mana buni hozir Ey, men nima dedim senga? Yana bir marta shunday qilganingni ko'rsam, qamoqqa yetib chiqaman, parkour janoblari. men tuzgan rejalar umuman ishlamayapti. Uf, nima qilsam ekan? Oh, menga bir reja keldi. Men hozir mana bu versakimni sindiraman. Menimcha meni hech kim ko'rmayapti. Axir bu meni uyim-ku. Xo'sh, hozircha hammasi joyida. Ana endi mol go'shtini olib bitta pechka topsak bo'ldi. Ajinursin, yana men ochimdan o'lyapman. Hammasi joyida, biz buni uddalaymiz. Mana pechka bor, endi boshladik. Mol go'shtini mana bu yerga qo'yamiz va verstakni mana bu yerga. Bum! Bu parkur emas, oshpaz bo'lsam bo'lar ekan. Mana endi professionalni parkurchik bo'lsam ham bo'laveradi. Unda hatto imkon qolmaydi. Ey, nimalar qilyapsan? Shunchaki men seni onangni eslab o'tirgandim. Qani qo'lingdan kelsa meni Men ushlab ol. versakni sindirganingni ko'rdim, bu taqiqlanadi. Sen meni qanday ko'rding ekan? Jin ursin, meni ushlaydi hozir. Qoch qol. U kelmasdan oldin mana bu joyga tezroq kirib olishim kerak. Men buni uddaladim. Qani kela qol. Men seni umringni qamoqqa chiritaman, bilib qo'y. Ey, ana bu yerda seni onang turibdi, qara. Yo'q, ey. Super mega loh ekan. Mana endi eng qiyini qoldi. Oy, kim eding? Alosatmidi, kasofatmiding? Bu yoqqa kel. Men haqiqiy parkur qiroliman. Meni hech kim mag'lub qila olmaydi. Shoshilmasdan chiqaver. Men endi yugura olaman. Qani bo'la qol, bo'la qol. Shu tepalikka chiqsam men professional bo'laman. Sen u darajagacha chiqa olmaysan, chunki men seni o'ldiraman. Jin ursin, men ozgina qo'rqyapman. Yana qancha qoldi ekan? Jin ursin, u yaqinlashib qoldi-ku. Qani tezroq, tezroq, tezroq. Qani endi zinalar bilan chiqamiz. Tezroq, tezroq, tezroq. Meni yana qornim och qoldi. Hech qisi yo'q, tezroq, tezroq. Yes, yes. Men yutdim. Sen hozircha yutding, lekin g'alaba qozonmading. Sen hali sivilizatsiyani qo'riqla olmaysan. Hozircha xayr. Ha, pashol bu yerdan. Xo'sh, tepalikda nima bor ekan?